Hattoki o'zini bo'laklarni qo'yib, mana ular нержавейка yordamida foydalanadi, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube, Telegram, WhatsApp kuzatuvchilari. Navbatdagi darvozamiz Farg'ona viloyati aka, Eshonguzar mahallasiga, Eshonguzar mahallasiga o'rnatdik. Mana, xudo xohlasa, качество lari, maskalari, hamma yog'iga xudo xohlasa baho berasizlar. Mana zamonaviy ham odatda ko'pchilik darvoza o'rnatganlar bilishadi. Bu yerlarda ham qilinmagan. Mana, hatto o'zini o'rnatlarni qo'yib, mana ular нержавейка yordamida foydalanadi. Xudo xohlasa, hammasi bilan brat yo'qlar, uyda egalari, ukalari bor bu yerda. Ukalari просто desam, nima noqulayliklar, akalarnikiligi uchun o'zlari tushunadilar.